Ko'pchilik so'ragan 250 kilolik motorolchamiz sotuvda bor. Hozir uni qulaylik tomonlarini sizlarga ko'rsatib o'taman. Ikki xil rangi sotuvda bor. Мокрый, qora rangi. Narxini oldindan aytib o'tib ketaman. Birinchi modelimiz temir diskali, колодка li. Buni kaska, jilet, oynalari yo'q. Buni narxini 650 dollar deyapmiz, kelishtirib beramiz. Bunisi narxini 680 dollar deyapmiz. Qimmatligi sababi жидкость tormoz qo'yilgan, saka diskali. Oynalari, kaska jiletlari bor. Akkumulyatori 32 likdan 5 ta qo'yilgan. Hozirgi qish kuniga 40-50 kilometr yuradi. Garantiyalarigacha bor. Buni zo'r tomoni ham yukxonali bo'ladi, ham odam o'tiradigan bo'ladi. Белка larigacha qo'yilgan bo'ladi. Yonida eshikchalari ham bor. Yosh kattalar ham bemalol qiynalmay chetdan chiqishaveradi. Murojaat qilaverasizlar, arzon narxlarda yetkazib beramiz, garantiyalarigacha bor. Bunisini narxini 680 dollar, жидкость tormoz, saka diskaligini. Bunisini 650 dollar, kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz.